Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, akalar, ukalar. Kimga mana shu transformatorlar, КТП, ГГТП kerak bo'lsa, albatta bemalol murojaat qilishlari mumkin. Samarqand viloyatida ishlab chiqarilayotgan transformatorlarni sizlarga qo'yyapmiz. Murojaat qilasizlar. Komplekt holda sizlarga yetkazib beramiz. Доставка larimiz bor. Murojaat uchun 91 662 11 16 telefon raqamiga bemalol murojaat qilishlari mumkin. Albatta, undan tashqari boshqa xizmatlarimiz ham mavjud. Elektromagnit generatorlarni ham yetkazib beramiz. Xohlagan оборот laringizda 1 kilovatdan tortib ketaveramiz. Elektromagnit generatorlarda ham bemalol murojaat etishlari mumkin. Albatta, transformatorlarimizga 3 yillik kafolat muddati beriladi. Generatorlarimizni ham Xitoydan elektromagnit generatorlar 3 yillik kafolat muddati bilan yetkazib beramiz. Bemalol murojaat qilishlari mumkin. Mana shu mikrogeslarni loyihalashtirib ham beramiz. Bemalol 91 662 11 16 ga murojaat qilaverasizlar bu masalada. Sog' bo'linglar. Layk bosing.